Qizlarjonlar, bizga shunaqa yangi kolleksiyalarimiz keldi. Хбшный топик, пушап so'ragan klientlarimiz uchun. Maymak firmaniki, qizlarjonlar, качество просто бомба. Размер L, 1, 2XL da серый цвет lari, бордовый цвет lari, och серый цвет lari keldi. Yupqa porolonda katta чашка so'ragan klientlarimiz uchun bu modelimiz ham keldi. Без косточка, qizlarjonlar. Бордовый цвет lari, серый цвет lari, ivory цвет lari keldi, qizlarjonlar. И bizga shunaqa новинка, нежненько bo'lgan пушап komplektimizdan keldi. Mana bu asalka modelimiz, без косточка modelimiz, ranglari розовый, qora, бордовый цвет lari kelgan. Transformer, qizlar, hamma rangidan keldi mana. Kimga kerak bo'lsa и Lani Mode taqadigan klientlarimizga faqat Lani Mode emas, zo'r качество da shunaqa komplektlarimiz kelgan. Bularni asalligini qaranglar, qizlar, вообще chiroyli narsalarimiz kelgan. Tursuqlardan посадка si baland, orqalari сеточный variantda.